Jamiyatda yoshlarning manfaatini himoya qilish, ularning iqtidor va tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash davlatimizning doimiy diqqat markazida bo'lgan. Ammo shunday yoshlar borki, kattalarning nasihatini quloqqa ilmaydi, o'zidan kichiklarning gapini esa pisand qilmaydi. Xo'sh, shunday ekan, bunday vaziyatda yoshlar kimdan ham ma'nan, ham ruhan madad oladi? Albatta, o'zining tengdoshidan. Bu vazifa esa yoshlar yetakchisi zimmasiga tushadi. Biz ham shuni ishonch bilan aytishimiz mumkinki, yoshlar yetakchisining faoliyati ko'plab yoshlar uchun o'rnak bo'ladi. Shuning uchun ham viloyatimizning eng faol yetakchilaridan birini suhbatga chorladik. Assalomu alaykum. Yoshlarga madad berishning, ko'mak berishning asosiy maqsadi siz uchun nima deb o'ylaysiz? Men Buxoro shahar Navbahor mahallasi yoshlar yetakchisi Nasim Hasanbek bo'laman. Biz yetakchilik faoliyatini boshlagan paytda birinchi navbatda xayolimizda bugungi kunda yoshlarni qiynayotgan muammolarni to'g'ridan to'g'ri mahallada aniqlab oladigan va ushbu muammolarga yechim bera oladigan yangi bir tizim va ushbu tizimning egasi bizligimizdan xursand bo'ldik. Shunaqa bir davrda yoshlarni bandligini ta'minlaydigan, ularni o'qishda ko'maklashadigan, hayotda o'z o'rnini egallashgacha bo'lgan jarayongacha qo'llab-quvvatlaydigan yaxshi bir tizimni xodimi bo'lgandan juda ham xursandman va ishimni eng avvalo yoshlar bilan boshlaganman. Ularning muammolarini aniqlashdan boshlaganman. Va albatta bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish uchun iqtidorli yoshlardan foydalangan holda mahallamda tungi tadbirlar, ko'ngilochar tadbirlar, sport tadbirlari orqali birin-ketin yoshlarning muammosini o'rganib, bo'sh vaqtni mazmunli tashkil qilganmiz. Ishni juda ham rejali boshlagansiz va yoshlar bilan ishlash jarayonida, mahalladagi faoliyatingizda o'zingizda qaysi jihatlar shakllangan deb o'ylaysiz? Mahallada ishni boshlaganimda eng avvalo har bir xonadonni o'rganganimiz natijasida insonlar bilan muloqotni, katta bilan kichikni va ularni qay yo'l bilan bo'lmasin muammosini to'liq eshitishni va eshitgandan keyin aniq bir yechim topishni o'rgangan. Mahalla raisimiz bilan birgalashgan holda xonadonlarni tahlil qilib chiqqanimizda juda ham ko'p narsalar o'rganganman. Yana bir qiziq jihati borki, biz sizni bir necha yildan oldin iqtidoringiz orqali taniganmiz. Va e'tiborli jihati, siz aynan san'at sohasida emas, teleboshlovchilik yo'nalishida emas, ish faoliyatingizni aynan yoshlar yetakchisi bo'lib boshlashga qaror qildingiz. Nima sababdan? Men o'qishni tugatishimdan oldin mahallamga kirib bo'lgan paytimda o'zim tengi yoshlarni va o'zimdan katta yoki o'zimdan kichik yoshlarni yo'l bo'yida ko'rardim. Va beixtiyor ular bilan ko'cha tilida suhbat qilardik. Bugungi kunda ko'chada va biron bir mashg'ulot bilan band bo'lmayotganligiga ko'zim tushardi. O'zimda ko'nglimga maqsad qo'yib qo'yardimki, qachon bo'lsa ham eng avvalo shu mahallamdagi yoshlarga qanaqadir ko'mak beray, qanaqadir yordamlashay, qanaqadir muammosiga yechim topilay degan narsani o'zimga maqsad qildim. Yaxshi, biz hozir siz bilan yoshlar yetakchi sifatida yutuqlaringiz bilan ham tanishamiz, lekin undan oldin keling sizning iste'dodingiz, ya'ni qo'shiq kuylashingiz va she'r aytishingizdan bir chindan eshitsak. Keldirabo yo xushdoringman, kechalari yo bedoringman, ishva bilan oq yuzing ko'rsat, oy jamolingni xumorman, oy jamolingni xumorman. Ostonangga yo boshim urray, izlaringga yo yuzim surray, yo'q demasang yo maysaraxon, sening bilan umr ko'ray, sening bilan umr ko'ray. Keldirabo yo xushdoringman, kechalari yo bedoringman, kechalari yo bedoringman, bedoringman, qurboningman, jononingman. Mana bu yerda ko'rib turibman, adashmasam xalqaro tanlovda opera bo'yicha g'oliblikni qo'lga kiritgan ekansiz, birinchi o'rinni. Bu qayerda bo'lgan, qanday, necha kishi qatnashgan? Bu xalqaro ko'rik tanlov onlayn o'tkazilganda, bunda men albatta vokal opera sohasida o'zimni qo'shiqchilik
yo'nalish bo'yicha qatnashganman. Nechta davlat ishtirok etgan? Adashmasam onlayn bo'lgani uchun sal kamroq qatnashgan, 67 nafar edi adashmasam. Ushbu tanlovda kichik bir mahoratimiz yaxshi baholanib birinchi o'rinni egallaganmiz. Unda biz ham keling, tinglaymiz. Mustaqillik shabodasi esar elimda, ona kabi muqaddasdir vatan tuyg'usi, elga xizmat mehri yonar mangu dilimda, quyosh kabi so'nmas aslo xalqim sevgisi. Ey biz doim safda xizmatga yashaymiz, zafar bizga yor, yurt deb yashaymiz. Biz doim safda xizmatga yashaymiz, zafar bizga yor, yurt deb yashaymiz. Xalqim obod, yurtim ozod, baxtiyor diyor, o'zbek ilin ta'rifiga topmadim qiyos. Qo'lda bayroq hilpiraydi, tinchlik barqaror, qo'l ko'tarsa dushman agar olamiz qasos. Hey, biz doim safda xizmatga yashaymiz, zafar bizga yor, yurt deb yashaymiz. Biz doim safda xizmatga yashaymiz, zafar bizga yor, yurt deb yashaymiz, yurt deb yashaymiz. Hey! Alqishlar. Iqtidoringizga ham omad tilaymiz. Bu suhbatni bir necha kun oldin boshlamoqchi edik, lekin ayrim sabablarga ko'ra qoldirdik. Buning sababi albatta yoshlar yetakchisi sifatida emas, balki sizning teatrdagi ishlaringiz, boshqa ishlar bilan, ya'ni qo'shimcha iqtidoringizni namoyon etish uchun ham shug'ullanasiz. Ya'ni yoshlar orasida, yoshlar yetakchisi orasida ko'p qirrali yoshlar yetakchisini topish oson emas. Albatta bizni dasturimizda, ya'ni yetakchi vazifasida madaniyat va san'at bo'limida alohida urg'u berilgan. Ya'ni kim mahallada yoshlarni bo'sh vaqtini mazmuniga yetkazish. Ushbu mahalladagi yoshlarni bo'sh vaqtini mazmuniga yetkazish uchun men taklifimga binoan mahallamda 300 million so'mlik yoshlar mablag'i jamg'armasidan 5 tashabbus maydonchasi qurilib berildi. Demak, bu ham aynan yetakchilik faoliyatingiz bilan bog'liq. Albatta, meni yetakchilik taklifimga ko'ra ushbu maydoncha bizga qurilib berildi. Maydonchamiz juda ham chiroyli. Maydonchamizni menga ayniqsa eng yoqqan joyi va taklif kiritgan joyim bu maydonchada teatr sahnasini bo'lishi. Sahnani bo'lishi bu bizga nima beradi? Mahalladagi yoshlarni ilk qadamlarini sahnada ko'rish, ularni xuddiki bir hayotda tashlayotgan qadamlarga o'xshaydi. Shu maydonchamizda bo'sh vaqtni mazmunli o'tkazish uchun turli xil teatr tomoshalari o'tkazib turamiz. Tashabbusingiz bilan shunday ishlar amalga oshirilsa, albatta buning natijasi ijobiy bo'ladi. Va keling, o'zingizning yutuqlaringiz bilan ham tanishsak. Yaqinda tanlov bo'ldi yetakchilar orasida deb aytdingiz va bu tanlovda birinchi o'rinni egallagan ekansiz. Shu haqida aytib bersangiz. Yoshlar yetakchilarini o'rtasida ham turli xil tanlovlar, loyihalar o'tkazib turadi. Xuddi shunday tanlov va loyihalardan biri bu yilning eng namunali yoshlar yetakchisi ko'rik tanlovi. 2023 yil ushbu tanlovda respublikada 3-o'rinni egallagandim va albatta o'z oldimda maqsad qo'ydim. Yaxshi niyatlar, yaxshi harakatlar va ijobiy yondashuvlar natijasida mana 2024 o'zingizga bo'lgan talabdan ham darak beradi. 2024 yilning eng namunali yoshlar yetakchisi ko'rik tanlovida respublikada 1-o'rinni egalladim. Albatta bu meni yutug'im emas, bu butun bir fuqaroni, yoshlarni, o'zimizni barcha yoshlar yetakchilarini yutug'i deb o'ylayman. Viloyatimizni yutug'i deb o'ylayman. O'zingiz aytganingizdek, yoshlar yetakchisi yoshlar uchun namuna bo'la olishi kerak. Sizning mana shu yutuqlaringizdan kelib chiqqan holda sa'y-harakatlaringiz va sektor rahbarlari, mahalla raislarining yordamlari bilan erishgan yutuqlaringizdan ko'rishimiz mumkinki, yaxshi namuna bo'la olyapsiz yoshlarga. Shu bilan birgalikda yoshlar yetakchisining boshqa yoshlardan ajralib turuvchi fazilati nimada deb o'ylaysiz? Yoshlar yetakchisi bu mahallasini, yoshlarni yetaklab biladigan, ularni ishontira oladigan, ularga motivatsiya bera oladigan, ularni o'zini orqasidan ergashtirib bila oladigan shaxs bo'lishi kerak. Agar yoshlar yetakchisi o'zini faoliyatiga ishonsa, tizimiga ishonsa, davlatiga ishonsa, vataniga ishonsa va bu ishonchni
yoshlarga yetkazib berib bilsa, ularni qo'llab-quvvatlashiga ishontira olsa, o'zi qay jihatdandir namuna bo'la olsa, bu maqsadga muvofiq deb o'ylayman. Demak, shu bilan yoshlar yetakchisi o'zining ajralib turadigan xususiyatlariga ega bo'ladi. Yana bir masala bor. Mahalla yoshlari o'rtasida yoshlar yetakchisining ziyrakligi, topqirligi, albatta ruhiy yuqori ekanligini namoyon etib turadigan jihati bu yoshlar bilan ishlash jarayoni. Chunki yoshlarning hammasining ham fe'l-atvori bir xil emas. Orasida quloqsizlar bor, gapga kiradiganlari bor. Ular bilan qanday shug'ullanasiz? Va muammolarga duch kelganingizda mana shu suhbat jarayonida yoki muomala jarayonida qanday yo'llar bilan uddalab ketasiz? Biz har yil xato qilamiz. Nima uchun? Albatta shu xatlov davomida yoshlarni aniqlab olamiz. Kim qanaqa, kim qaysi muhitda o'sgan, kimni oilasi qanaqa, kimga qanday gapirish kerak. Yoshlar yetakchisi bu eng avvalo yoshni tinglab bilish kerak. Siz to'liq tinglasangiz, uni dardini, uni qiynayotgan muammoni eshitib bilasiz. Shunga qarab siz ko'maklasha olasiz. Ya'ni ki sportga qiziqayotgan yoshga hech qachon san'atga qiziqing deya olmaysiz. Yoki san'atni o'rganaman, san'at sohasiga ketaman deyotgan yoshga hech qachon texnikani, texnologiyani qo'shmaysiz. Eng avvalo shuning uchun ham xatlov, yoshni o'rganish muhim deb hisoblayman va ushbu jarayonda yetakchi har bir yoshini to'liq o'rganish kerak. To'g'ri, haqiqatdan ham chinor o'z-o'zidan katta bir daraxtga aylanib qolmaydi. Uning uchun harakat kerak, intilish kerak va yana bir jihat borki, ularni ish bilan ta'minlashda, ayniqsa hozirgi kunda maktabni bitirayotgan, oliygohni bitirayotgan yoshlar ish izlab qolishadi va agar topisha olmasa, xorijga ketishga harakat qilishadi. Ularni xorijda emas, o'z vatanida daromad topishi uchun qanday yo'llar ochilyapti? Qanday yordam berilyapti? Bizda har yil bandlik dasturi qilinadi. Shu bandlik dasturida kimlar kiritiladi? Bugungi kunda maktabni bitirayotgan, oliy ta'limni bitirayotgan va o'rta ta'lim muassasalarini ketayotgan yoshlar eng avvalo shular kiritiladi. Va bugungi kunda ishsiz yoshlar ham kiritiladi. Bu bandlik dasturidan eng asosiy maqsad maktab bitiruvchisi maktabni tugatdimi, uni hammasi oliygohga kira olmaydi. Va biz ushbu yoshlarni bandlik dasturi orqali bandligini ta'minlashni boshlaymiz. Ya'ni kim biz bilamiz, u oliygohga kira olmadi, u uchun nima ishlar tashkil qilamiz. Va ushbu bandlik dasturida band qiladigan ishlar yoziladi. Masalan, 2024-yilda nechta yosh ish bilan ta'minlandi? 2024-yil bandlik dasturida mening mahallamda jami 27 nafar yoshlar kiritilgan bo'lib, bundan 14 tasi oliy ta'limga o'qishga kirdi. Bir nafari o'zini tikuvchilik faoliyatini boshladi. 2 nafar esa hali abituriyent, qayta tayyorlab kursini olyapti va qolgan bitiruvchilarim esa oliy ta'lim bilan professional ta'lim bitiruvchilarim esa o'zini yo'nalish bo'yicha ishga joylashib, bugungi kunda faoliyat olib bormoqda. Xorijda faoliyat yuritayotgan yoshlar ham bormi va ular bilan qanday muloqot olib borasizlar? Davlatimizda xorijda ishlayotgan yoshlar uchun ko'plab imkoniyatlarni biz ularga yetkazib boramiz. Misol uchun, qonuniy migratsiya bugungi kunda juda ham yaxshi tashkil etilgan. Biz qonuniy migratsiyani yo'nalishlari va qaysi davlatlar bilan shartnoma qilingan va qaysi kasblar, qaysi sohalarda ishlashi va qaysi sohada yaxshiroq daromadga ega bo'lishi va biz ushbu ma'lumotlarni doimiy yoshlarga berib turamiz va ularni ahvolidan xabar olib turamiz. Ijtimoiy tarmoqdagi guruhlar orqali. 2025-yilda Navbahor mahallasida yoshlar yetakchisining faoliyatida biz boshqalarnikiga o'xshamagan qanday ishlarni ko'rishimiz mumkin? Rejalar qanaqa va shu bilan birgalikda mana shu ishlarni amalga oshirishda, rejalarni amalga oshirishda yoshlarning fikrlari, istaklari qay darajada inobatga olinyapti? 2025-yil eng avvalo bizda hozir ham xatlov ketyapti. Xatlovni juda ham sifatli, yaxshi, ajoyib tashkil qilib olishimiz kerak, chunki yoshlar balansini qaytadan shakllantiryapmiz. Bu juda ham muhim. Chunki oldinda 5 tashabbus loyihalar, yangi yoshlarimiz uchun yaratilgan loyihalarimiz bor, ajoyib sovrinli ko'rik-tanlovlarimiz bor. Biz ushbu ko'rik-tanlov va loyihalarni haqqoniy egasini, iqtidor egasini topishimiz kerak. Bu birlamchi, ikkilamchi esa endilikda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan ishsizlarimiz, bugungi kunda qiynayotgan yoshlarimiz
ta'lim sohasida qiynalayotgan, ayniqsa kontrakt to'lovini to'lolmayotgan yoshlarimizni aniqlab olishimiz va ularga ko'mak berishimiz kerak. Eng asosiy maqsadlarimizdan biri, xabaringiz bor, har yil 5 tashabbus juda ham o'zgacha o'tkaziladi. Ushbu 5 tashabbusda biz juda ham yaxshi o'rinlarni egallab kelib, albatta respublikada ham Navbahor mahallasini sharafini himoya qiladigan darajada va O'zbekistonimizni bayrog'ini ko'taradigan darajadagi haqiqiy iqtidor egalarini topishga harakat qilasiz. kashf etishimiz kerak. Suhbat uchun rahmat. 2025-yilda va keyingi yillardagi qilinadigan ishlaringiz, rejalaringizga omad tilab qolamiz. Suhbatimiz o'z yakuniga yetdi. O'ylaymizki, yoshlar mana shu so'zlardan va yutuqlarni ko'rib, o'zlarining kelajakka bo'lgan ishonchlarini oshirdilar va ruhlandilar.